Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana men Saydullayev Shohrux, Galaktika o'quv markazi. Demak, bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz, ya'ni o'rganadigan mavzuyimiz to'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakatda ko'chish yoki bosib o'tilgan yo'lni topish desek ham bo'ladi. Demak, bilamizki, o'zgaruvchan harakatni yo'lda qanday topamiz? O'rtacha tezlikni vaqtga ko'paytirish orqali biz yo'lni topamiz. Endi jism tekis o'zgaruvchan harakat qilyapti. Demak, o'zgaruvchan harakatda o'rtacha tezlik. Jism tekis o'zgaruvchan harakat qilsa, o'rtacha tezligimiz V0 plus dan V taqsim 2 edi. Shuni o'qib qo'yadigan bo'lsak, yo'l barobar bo'ladi. V0 plus V taqsim 2 ko'paytirilgan T orqali aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, endi oniy tezlik formulamiz V barobar V0 plusdan AT ko'rinishiga ega. Xuddi shu oniy tezlik formulasini bu yerdagi oniy tezlikka olib qo'ysak, S barobar bo'ladi V0 plusdan V0 plusdan AT taqsim 2 ko'paytirilgan T bo'ladi. Xo'sh, S barobar bo'ladi. T ni ko'paytiraman, V0 ni V0 ga qo'ysam 2V0 ko'paytirilgan T plusdan AT kvadrat taqsim 2. Bizga ma'lumki, har birini alohida-alohida kasr ko'rinishiga yozishimiz mumkin. Demak, 2V0 T taqsim 2 plusdan AT kvadrat taqsim 2. Demak, S barobar bo'lar ekan V0 T plusdan AT kvadrat taqsim 2 ko'rinishdagi formula orqali aniqlanar ekan. Tezlanuvchan harakat bilan harakatlanayotgan jism bosib o'tgan yo'li mana shu formula bilan aniqlanadi. Demak, ko'rib turibmizki, bu yerda V0 jismning boshlanish tezligi, T bu yerda vaqt, A esa jismning tezlanishi. Endi bizga berilgan bo'lsin, S barobar deydi 7T plusdan 2T kvadrat ko'rinishida tenglama berilgan. Mana shu tenglamada jismning boshlanish tezligi nechaga teng desa, boshlanish tezligi ma'lumki bizga 7 ga teng. Endi jismning tezlanishi nimaga teng degan savol bor. Demak, T ning oldidagi koeffitsient bu yerda A taqsim 2 ga teng bo'lishi kerak. Demak, yozamiz. A taqsim 2 2 ga teng. A nechaga teng ekan? 4 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakatlanyapti ekan. Xo'sh, ba'zi holatlarda bor, xuddi shunday S barobar bo'ladi. Faqat 7T minusdan T kvadrat ko'rinishida tenglama bo'lishi mumkin. Bunda nima bo'ladi? Demak, bunda ko'rinib turibdiki, mana bu yerda A minusdan bo'lib qoldi. Bu degani jism sekinlanuvchi harakat qilyapti. Boshlanish tezlik nimaga teng? 7 metr taqsim sekund. Ya'ni tezlanish nimaga teng? Minusdan 2. Nima uchun minus 2? Demak, bizga ma'lum T kvadratda 6 koeffitsient A taqsim 2 ga teng. Demak, 1 mana bu yerda T kvadratda 6 1 turibdi. 1 ga ko'paytirib olsak bo'ladi bemalol. Mana shu 1 imiz A taqsim 2 ga teng, ya'ni A taqsim 2 teng bo'lyapti minusdan 1 ga. Mana minus 1 ga teng bo'lyapti. Shu yerdan A teng bo'ladi minus 2 metr taqsim sekund kvadrat. Tezlanish bilan harakatlanayotgan ekan. Demak, ko'rib turganingizdek aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Ba'zi holatlarda bizga vaqtni bermaydi. Ya'ni vaqt noma'lum. Faqatgina boshlanish tezlik va oniy tezlikni berib qo'yadi. Unda nima qilamiz? Demak, bizga tezlanish deganimiz A barobar edi V minusdan V0 taqsim T edi. Shu yerdan T ni topadigan bo'lsam, V minusdan V0 taqsim A. Xo'sh, mana bu formulaga xuddi shuni olib borib qo'yaman vaqtni. S barobar V0 plusdan V taqsim 2 ko'paytirilgan V minusdan V0 taqsim 2 bo'ladi. Demak, A plus B, A minus B. Ko'rinishdagi tenglama bo'lyapti. Demak, bu S barobar qisqa ko'paytirish formulasi matematika kursidan sizga ma'lum. V kvadrat minusdan V0 kvadrat taqsim 2A. Mana bu yerda A. Demak, vaqt berilmaganda bosib o'tilgan yo'lni mana shu formula orqali aniqlashimiz mumkin ekan. Demak, bizga bu formuladan aniqlashimiz mumkin yo'lni, yana bu formuladan aniqlashimiz mumkin. Bundan ham aniqlashimiz mumkin. Endi aytadi, buni xususiy hollari bor, ya'ni jism tinch holatdan boshlab tezlanuvchi harakat qilish boshladi, ya'ni V0 barobar 0 bo'lsa. Xuddi shu formulalar qanday ko'rinishga ega bo'ladi? S barobar V taqsim 2 ko'paytirilgan T bo'ladi. S barobar
at kvadrat taksim 2 bo'ladi. Yoki bo'lmasam s barobar v kvadrat taksim 2a ko'rinishda bo'ladi bizga. Berilgan narsalar. Hozir biz siz bilan ko'rganlarimiz umumiy holatda tezlanuvchan harakat qilayotgan jismning bosib o'tgan yo'lini yoki bo'lmasam u to'g'ri chiziqli harakat qilayotgan bo'lsa kuchini aniqlaydi deb aytsak bo'ladi. Xo'sh, ba'zi holatlarda bizga sekinlanuvchan harakat qilayotgan bo'lishi mumkin, xuddi mana bunday. Unda nima qilamiz? U yerda hech narsa ahamiyatga, mana shu holatlarda hech narsa ahamiyatda chetda qolib ketmaydi, ya'ni a manfiy bo'ladi. Albatta, mana bu yerda boshlang'ich tezlik oniy tezlikdan katta, yuqori manfiy, past ham manfiy. O'z-o'zidan yo'limiz chiqib kelaveradi. Bu yerlarda ham xuddi shunday. Ha, aytgancha sekinlanuvchan harakatda v0 0 bo'lishi mumkin emas. Demak, sizlar bilan hozir xuddi shu o'rgangan narsalarimizni grafika qanday bo'ladi? Hozir gaplashib ko'ramiz sizlar bilan. Demak, yo'l grafiki. Xo'sh, s barobar umumiy holatda v0 plusdan at kvadrat taqsim 2. Demak, bu go'yoki y barobar ax kvadrat plus bx plus c. Endi s yo'q. Shu kabi funksiya, ya'ni kvadrat funksiyani grafik kabi bo'ladi. Demak, yo'lda metrlarda o'lchaymiz, bunimiz vaqt sekundlarda. Yo'l grafiki har doim koordinata boshidan chiquvchi parabola bo'ladi. Mana shunday bo'ladi. Qachonki a musbat holatda, ya'ni tezlanuvchi harakat qilayotgan bo'lsa. Vaqt sekund, yo'limiz metrlarda. Bunday bo'lishi mumkin qachonki a kichik nol, ya'ni sekinlanuvchan harakat qilayotgan bo'lsa, quyidagi grafik, tezlanuvchan bo'lsa, quyidagi grafik keting. Xo'sh. Bizga ba'zida savol keladi. Yo'l grafikida deydi. Bitta nuqta beriladi. Ikkinchi nuqta beriladi. Va uchinchi nuqta beriladi. Mana shu uchala nuqtaning qaysi birida tezlik eng katta deydi. Dastlab biz bu nuqtalarda tezlik qanday topilishini bilishimiz kerak. Dastlab shu haqida gaplashaylik, ketdik. Bitta nuqta oldim. Mana shu nuqtaga urma o'tkazaman. Vaqt o'qi bilan burchakni olaman, alfa burchak. Demak, mana shu nuqtaga o'tkazilgan urma va vaqt o'qi orasidagi burchakning tangensi son jihatdan jismning oniy tezligiga teng bo'ladi. Xo'sh, bildikki, demak, ixtiyoriy mana shu yo'l grafikining biror bir nuqtasini tanlab olib, o'sha nuqtaga urma o'tkazsak va vaqt bilan kesishish burchagini aniqlay olsak, biz uning o'sha yerdagi tezligini aniqlay olar ekamiz. Xuddi shunday birinchi, ikkinchi va uchinchi nuqtalar uchun aniqlaymiz. Demak, birinchida alfa deyman, ikkinchida beta, uchinchida esa gamma deymiz. Demak, ko'rinib turibdiki, alfa burchak eng kichigi, undan keyin beta, eng kattasi esa gamma burchaklar. Tangensimizning qiymatlari albatta burchak ortib borishi bilan ortib boradi. Shuning uchun ham tangens alfa eng kichigi, kattaroq tangens beta, eng kattasi esa tangens gamma bo'ladi. Xuddi shunday bularga mos keluvchi birinchi nuqtadagi tezligimiz eng kichik, ikkinchi nuqtadagi eng katta va uchinchi nuqtadagi tezlik esa eng kattasi hisoblanadi. Demak, yo'l grafikimiz mana shunday aniqlanishi mumkin. Yo'l grafikimizni o'qish ham shunday hisoblanadi. Endi sizlar bilan gaplashamiz harakat tenglamalari haqida. Demak,
Hareket değinlemeler. Gettik. Demek biz bilemiz ki x barobar x0 plus'tan s. Yani cisimning oniy koordinatasi uning boshlang'ich koordinatasiga u bosib o'tgan yo'lni qo'shsak, demak uning oniy koordinatasi kelib chiqadi. Ya'ni o'sha vaqtda qayerda ekanligi kelib chiqadi. Bizga ma'lum s xuddi shuna x topib olsak x barobar bo'ladi x0 plus'tan v0 t plus'tan at kvadrat taqsim 2. Mana bu cisimning hareket tenglamasi deyiladi. Xo'sh. Mana shu yerda x0 nima? X0 boshlang'ich koordinata, v0 boshlang'ich tezlik, a esa tezlanish, t bilamiz vaqt. Xo'sh, ba'zida bizga beriladi x barobar bo'ladi 7 plusdan 2t plusdan t kvadrat deylik. Demak, mana shu holatda jism qanday harakat qilyapti degan birinchi savol bor. Jism o'q bo'ylab to'g'ri chiziqli tezlanuvchan harakat qilyapti deymiz. Tekis tezlanuvchan. Chunki bu yerda tezlanish o'zgarmaydi. Tezlanishning qiymati qancha desa, demak a taqsim 2 bizga 1 ga teng bo'lyapti. Shundan tezlanishimiz 2 ga tengligi ma'lum bo'ladi. Boshlang'ich tezligimiz ham 2 ga teng. Boshlang'ich koordinata esa 7 ga teng. Endi ko'raylik biz boshqasini. X barobar bo'ldi 7 minusdan 2t minusdan t kvadrat. Demak, yuqoridagidek boshlang'ich koordinata bir xil, faqatgina tezligimiz va tezlanishimizning ishorasi boshqacha bo'lib qoldi, qarama-qarshisiga o'zgarib qoldi. Bu degani jism o'qqa qarama-qarshi yo'nalishda, demak tezlikni oldiga qaraymiz, minusmi? Demak o'qqa qarama-qarshi yo'nalishda bo'ladi. Demak tezlik va tezlanish oldidagi ishoralarga qaraymiz. Ular bir xil bo'lsa tezlanuvchan, ular qarama-qarshi bo'lsa sekinlanuvchan harakat qilayotgan bo'ladi. Demak bu harakat mana shu qonun bo'yicha harakatlanayotgan jism o'qqa qarama-qarshi tezlanuvchan harakat qilyapti ekan. Xo'sh, ko'raylik, ketdik. X barobar bo'lsin 17 plusdan 3t minusdan t kvadrat. Xo'sh, bu holatni qaraydigan bo'lsak, jismning harakat tenglamasi x barobar 17 plusdan 3t minusdan t kvadrat. Jism o'q bo'ylab, demak, plus bo'lganligida o'q bo'ylab sekinlanuvchi harakat qilmoqda. Sekinlanuvchi ekanligini tezlanish manfiyligidan bilib oldim. Tezlanish nechiga teng? Albatta, 2 ga teng. Tezligimiz, boshlang'ich tezligimiz 3 ga teng. Boshlang'ich koordinatamiz esa 17 ga teng. Xo'sh, sizlar bilan ko'raylik, yana bitta ko'raylik. Keling, x barobar bo'ldi 48 minusdan 7t plusdan 3t kvadrat ko'rinishda bir tenglamamiz mavjud. Xo'sh, buni videoni shu joyda to'xtatib ko'rib bir fikr yuritib ko'ring. Demak, topa olgan bo'lsangiz barakalla. Bu albatta o'qqa qarama-qarshi sekinlanuvchan harakat edi. Buni qayerdan bildik? Tezlikning yo'nalishi, ya'ni tezlik oldidagi ishoramiz manfiy, demak u o'qqa qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanmoqda. Tezlanish va tezlik ishoralari qarama-qarshi, demak u sekinlanuvchan harakatlanmoqda. Birlashtirsak, jism o'qqa qarama-qarshi sekinlanuvchan harakat qilayotgan bo'ladi. Ularning grafiklari qanday bo'ladi? Demak, buni 1 deymiz, buni 2 deymiz, buni 3 deymiz, buni 4 deymiz. Mana shu 4 talasini grafikini chizib ko'ramiz. Albatta bu yerda aynan 7 2 qonun asosida emas, taxminiy grafiklarni chizamiz. Demak, bu jism harakat qilyapti, o'q bo'ylab tezlanuvchan harakat. Demak, taxminan o'q bo'ylab tezlanuvchan bo'lsa, bu x bunimiz vaqt bo'ladi. Mana shunday bo'ladi taxminan. Bu birinchisinik. Ikkinchisini chizamiz. Ikkinchisi bu vaqt bo'ldi. Ikkinchisini ko'rib turibsizki. Qanday harakat qilyapti? O'qqa qarama-qarshi tezlanuvchi harakat. Demak, uniki bunaqasiga o'tib ketadi. Taxminan. Endi uchinchisini ko'ramiz.
Üçüncü kanlı hareketle yaptı. Ok boylap sekirlen uçan. Şimdi bu malum vakit içinde sekirlen uçan hareket kılıp, malum vaktten sonra hareket tizlen uçan hareketke eğlenedir. Yani okka karama karşı tizlen uçan hareketke eğlenedir. Çünkü tizleniş daimi. Okka karama karşı yönelişte tizleniş daimi olup durup da. Lekin hareket, dastlabki hareket ok boylap. Şunun için grafik tahminen bu ne oladı? Şuna ikiledi. Cisim toktaydı ve yönelişimi bir kuzgartırdı. Ne şuna oladı? Ketadı. Şimdi ahırgısını görelimiz. Demek ahırgısı bizde okka karama karşı sekillen uçan hareket. Demek u okka karama karşı sekillen uçan hareket kılı yaptı. Kaçan geçe? Toktagin uçan. Toktagin neden son? Eğer tizlenmiş oşa bolup kalsa ok boylap tizlen uçan hareket kılısı başlaydı. Yani tahminen şunu yapalım. Bu x, bu t. Grafiklerimiz bana şuna konuşuyor, iyi bulalım. Bazıda bizde en sekund ve eninci sekundda basıp oturduğu yolların nisbetini sorup kaladı. Bazıda ise en ve eninci sekundlarda farkını bilmeye kalanız. Demek en sekund ve eninci sekund farkı. Misal üçün 7 sekund ve 7 sekund, ya ki olmasam 5 sekund ve 5 sekund, ya ki olmasam 47 sekund ve 47 sekundlarının farkları var. Bu ne? Misal üçün vakti yazaylık 1, 2, 3, 4, 5. Aradan 5 sekund o'tdi desa, demek bana şu 5 sekund hammasi o'tdi, yani 5 sekund o'tdi. Agar bizga 5-chi sekund o'tdi desa, 5-chi sekund bu mana bu oxirgi 1 sekund hisoblanadi. Demek shunday qilib bizda n-chi sekundda bosib o'tilgan yo'l. Biz yolunu topishdan oldin o'sha n-chi sekundni qanday topamiz? Vaqtni qanday topamiz? Shuni bilib olaylik. Demak, 5-chi sekundni qanday topamiz? 5 sekunddan 4 sekund ayirtsak, demak bizga 5 sekund kelib chiqadi. Demak, xuddi shunday yo'lda ham xuddi shunday bo'ladi. Ya'ni, misol uchun, keling, biz 7-chi sekundda bosib o'tilgan yo'lni topaylik. 7 sekundda bosib o'tilgan yo'ldan 6 sekundda bosib o'tilgan yo'lni ayirtsamiz. Xuddi shunday bizga berilganimizdan 47 sekund. Demak, 47 sekundda bosib o'tilgan yo'lni topish uchun 47 sekundda bosib o'tilgan yo'ldan 46 sekundda bosib o'tilgan yo'lni ayirtashamiz. Demak, tushunarli bo'lyapti. Xuddi shunday. N-chi sekundda bosib o'tilgan yo'lni topish uchun N sekundda bosib o'tilgan yo'ldan N-1 sekundda bosib o'tilgan yo'lni nima qilamiz? Ayirtashamiz. Bu quyidagicha bo'ladi. Jism harakatlanyapti. Keling, n sekundda mana shu yerga keldi. Ya'ni n sekundda bosib o'tilgan yo'llar. Demak, u oxirgi sekundda mana bu masofani bosib o'tdi. Mana bu s n-1. Mana bu esa bu delta sn, bu esa s n-1 bo'ladi. Xo'sh. Demak, ko'rinib turibdiki, n-chi sekundda bosib o'tilgan yo'l nimaga teng ekan? N sekundda bosib o'tilgan yo'ldan n-1 sekundda bosib o'tilgan yo'lni ayirib tashlaganimizga teng ekan. Topaylik, n sekundda bosib o'tilgan yo'l nimaga teng? Demak, v0 t ning o'rniga bizga n kelyapti. Plusdan a t ning o'rniga n kelyapti, n kvadrat taqsim 2. Xuddi shunda s n-1 da ham topaman. v0 n-1 plusdan a n-1 ning kvadrati taqsim 2 bo'ladi. Xo'sh, mana shuni yana ham soddalashtiray. Ya'ni bizga qulayroq shaklga kelsin. v0 n minusdan v0 plusdan nima qilaman? A n kvadrat taqsim 2 minusdan k n plus yo'qi, minusdan 1 taqsim 2 a bo'ladi. Mana shu holatda endi biz bularni ayiramiz. Ya'ni sn minusdan sn minus 1 bo'lishi kerak. Delta sn barobar bo'ldi. Sn o'rniga v0 n plusdan a n kvadrat taqsim 2 minusdan
0 n minus bilan minus plusdan 0 minusdan a n kvadrat taqsim 2 plusdan a taqsim 2 2 n minus 1 ko'rinishiga. Demak, 0 n bilan 0 ketadi. A n kvadrat bilan a n kvadrat taqsim 2 ketdi. Shunday qilib delta s n barobar bo'ldi. 0 plusdan a taqsim 2 2 m minus 1. Nam shunga teng bo'ldi. Demak, ko'rib turganingizdek, n-chi sekundda bosib o'tilgan yo'l xuddi mana shu siz ko'rib turgan formula orqali aniqlanadi. Xususiy holati bor buni v0 0 ga teng bo'lsa. Ya'ni boshlang'ich tezliksiz. Jism tinch holatdan tezlanuvchi harakatni boshlayapti. Bunda delta Sn barobar bo'ldi. A taqsim 2 2 m minus 1. Ko'rinishdagi formula bilan aniqlanadi. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda jism boshlang'ich tezliksiz harakatlansa, demak, tezlanishni yarmini go'yoki tog' sonlarga ko'paytirib ketyapmiz. Ya'ni ketma-ketlik ravishda tog' sonlar. Demak, 1 bersak, 1, 2 bersak, 3, 3 bersak, 5 va hokazo ketaveradi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, tog' sonlar bo'lib ketyapti. Xuddi shunday jism tinch holatdan tezlanuvchi harakat qilishni boshlaganda uning qaysidir vaqtlardagi n-chi, qaysidir n-chi va m-chi sekundlardagi yo'llari nisbati, ko'chishlari nisbati o'sha tartib raqamiga to'g'ri keluvchi tog' sonlar nisbati kabi bo'ladi. Misol uchun keling delta s 7 taqsim delta s 9 ni ko'raylik. A taqsim 2 2 ko'paytirilgan 7 minus 1 taqsim a taqsim 2 2 ko'paytirilgan 9 minus 1 teng bo'ladi bu yerda. Bular qisqarib ketdi. A taqsim 2 lar demak 14 13 17. Ko'rib turganingizdek, demak bizga albatta 7-chi tog' sonimiz bu 13 ga teng, 9-chi tog' sonimiz esa 17 ga teng. Bu bizga allaqachon ma'lum. Demak, bu to'g'ri kelib qolgandir. Yana bir bor tekshirib ko'ramiz. Delta S. Keling 8-chi tog' sonni olamiz va delta S nechinchini olamiz? 11-chini olamiz. Buni siz bilan birgalikda hisoblab ko'raylik. Demak, a taqsim 2 2 ko'paytirilgan 8 minus 1 a taqsim 2 2 ko'paytirilgan 11 minus 1 barobar bo'ldi. Bu yerda 15, bu yerda esa 21. Demak, bizga ma'lumki, 8-chi tog' sonimiz 15 ga teng, 11-chi tog' sonimiz esa 21 ga teng bo'ladi. Demak, bu munosabat doim o'rinli ekan qachonki boshlang'ich tezlik 0 ga teng bo'lgan holatda. Bu qonuniyatni o'zingiz ham albatta tekshirib ko'ring. Misol uchun delta S 20 72 taqsim deylik, mayli sizga qiyinroq bo'lyapti. Delta S 81. So'roq. Demak, javobingizni kommentariyalarda kutib qolamiz. Bugun o'rganmoqchi bo'lgan ma'lumot shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. O'z ustingizda ishlashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.